Nimek kattalarni sochi, kichkina bolalarni sochidan tezroq to'kilib ketadi. What so proudly we hailed at the twilight's last gleaming. Ajoyib bo'lar ekan ingliz tilida. Hech o'g'irlik qilganmiz? Ha, bir marta qilganman, o'sha. Musulmon bo'lmagan qo'ni-qo'shnilar ham bormi? Yomonlamaydi-da dinimiz. U hurmat qiladi, lekin amal qilmaydi-da bizning dinimizga. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Uzoqlardan keldingizmi? Ha. Nech kilometrdan? Bilmayman. 10000 kilometr keladimi? Kelsa kerak. Undan ham ko'proqdir balki. Ha. Xo'p, assalomu alaykum va rahmatulloh. Muhtaram tomoshabinlar, jajji bolajonlar va kattalar ham. Bugungi mehmonimiz juda ham uzoqlardan kelgan. Zahiriddin Bobur Mirzo aytgandek, andajonim qoldi manim dedi-ku. Nima degan andajonim qoldi manim degani? Andijondan asli. Lekin Amerikada necha yildan beri yashaysizlar? 10 yildan beri. Ya'ni chaqaloqligida Amerikaga ketib, o'sha yerda katta bo'lib kelgan ukaxonimiz. Xo'p, savol-javob bilan boshlaymizmi? Boshlaymiz. Kim birinchi savol beradi? Siz beraverasiz. Men beraverayman. Xo'p. Birinchi savol. Yaxshilab eshiting. Amerika qahramonlari to'g'risida, to'g'riroq fantastik qahramonlar to'g'risida kimlarni bilasiz? Superman, Elsa. Shunaqa Olaf. Bu biz bilganlarimiz eskib ketdimi ular? Ha, ular jiddiy eskiroq, o'sha Superman, yani Iron Man, yana qaysilar bordi? Batmanlar bor. Batmanlar, ular eskib ketdi. Hozir yangilari chiqdimi? Yangilari, ha, Iron Manlar yangida hozir. O'shalar to'g'risida qanaqa fikrdasiz? Ular Hulk degani bor, u rostalik emas, o'sa. O'zim ham bilaman. Ko'rinish qanaqa Hulk? Katta, yashil, kuchli bo'ladi. Asha noto'g'ri bo'ladi. Asha rostalikni hayotda bo'lmaydi. Iron Man, Captain America'larni to'g'ri bo'lmasa kerak rostaligim, lekin men to'liq bilmayman-da. Ya'ni o'sha qahramonlar haqida siz fikringizni bilmoqchiman. Ya'ni o'shalarga qarab odam havas qilsa bo'ladimi? Qaraydi, mana shunaqa bo'lsammidim deb turib yoki faqatgina odamni hali chalg'itadigan narsalar xolosmi? Odam chalg'itadigan narsa xolos. Ya'ni o'rnak bo'lishga arzimaydi. Ha. Mashalloh. So'rang, endi savol davobat sizda. Faqat osonroq savol bo'lsin, yana jim qilib qo'ymang meni savol berish javobini bilmaydigan qilib. Nimaga kattalarni sochi, kichkina bolalarni sochidan tezroq tushadi, to'kilib ketadi? Buni doktorlardan so'rasangiz yaxshi javob berishsa kerak. Men buni javobini bilmayman, buni mutaxassislardan so'rash kerak. Balki vitamin kamligidan bo'lishi mumkin, balki g'am tashvish ko'pligidan bo'lishi mumkin. Bilmadim. Bu mutaxassislardan so'radigan savol. Endi men navbatim. Maktabingiz haqida gapirib bering. Maktabimda o'g'il bola, qiz bola mahram degan narsa yo'q. Men o'qiydigan maktabda hamma jamlab o'qishaveradi. Aralash quralash. Sport haqida qilishadi birarda. Sportda ham aralashmi? Ha, hamma narsasi aralash. Matematikasi, yozishi, o'ynash, hammasi aralashgan. Xo'p, maktabda sizga yoqadigan fanlar yoki siz yaxshi ko'radigan fanlar qaysi? Menga yoqadigan fanlar PE degan sportlar o'rgatadi asharda, keyin yozishni yoqtiraman. Yozish, ya'ni ingliz tilida yozishdi. Ha. Kitob, hayvon haqidami? Ya'ni insho qilib yozish, o'zini kallasidan o'ylab turib yozishmi, maqola yozishmi? Birarda ashna qilib hayotingni yozib ber deydi, birarda kitob o'qib, ashna jichchasini olib o'zingni so'zlaringga qo'yib yozib ber deyishadi. Ashna qilib. Xo'p, ingliz tilida bironta she'r aytib bera olasizmi? Men she'r yodlamaganman. O'zi maktabda faqat gimnni yodlaganman, o'sha. Ha, ya'ni Amerika gimni. Ha. Bo'pti, o'shani to'rt qatorni aytib beringchi. Dona dona qilib, tiniq qilib ingliz tilida. Oh say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming. Nima degan? O'zbekchasi. Bitta urush haqida aytib beradi. U oldin qayerdadir urushgan Amerika. Ashina aytib beradi. Sen ko'ryapsanmi? Ertamanda dawn chiqyapti twilight'lar bilan. Twilight'lar o'zbekchasi nima? Twilight.
Sev nur da, qanaqadir nur. Endi savol navbat sizda. Siz ota-onani xafa qilsangiz qanday uzr so'raysiz? Ha, menda o'rganib sizdan uzr so'ramoqchi shekilligi. Siz ham xafa qilib qo'yganmidingiz ota-onangizni? Yo'q, asa oddiy xayringa kelgan savol. Xo'p, ota-onani xafa qilsa, birinchidan ota-onani xafa qilish mumkin emas o'zi aslida. Chunki ota-onaga oq bo'lish Allohga shirk keltirishdan keyingi katta gunohlardan hisoblanadi. Ota-onaga oq bo'lish. Alloh Qur'onda ota-onani xafa qilma deyilmagan. Qur'onda Alloh taol aytganki, "Vala taqullohuma uffin" degan. Ota-onaga uff demagin degan. Ya'ni oddiygina ish buyursa yoki bir xizmat etadigan bo'lsa, uff deydigan bo'lsa, ota-onaga oq bo'lgan bo'ladi bola. Shuning uchun uff deyishdan qaytarildimi? Gapini qaytarish yoki qattiq gaplarni gapirish bundan ham oldinroq qaytarilgan hisoblanadi-da. Shuning uchun ota-onani aslida umuman xafa qilish kerak emas. Xafa qilinadigan bo'lsa albatta uzr so'raladi. Peshonalardan o'pib, qo'llaridan o'pib uzr so'raladi. Meni kechiring deb. Kechirmaganiga qo'yilmaydi. Albatta kechirim so'rab Allohdan birinchi o'rinda kechirim so'raladi. Allohdan istig'for aytiladi. Ota-onani xafa qilib qo'yganiga keyin ota-onadan kechirim so'raladi. 3-chi savol. Amerikada 10 yil yashabsiz. O'sha katta bo'libsiz. Nimalar yoqadi sizga Amerikani? Amerikada havolar yoqadi. Havosi yaxshi. Bolalarni muomlasi ham yaxshi bo'ladi. Asha yoqadi menga. Bu yerda yomon bolalar yo'qmi? Yomon bolalar bor, lekin men yashaydigan joylarda jiccha kamroq. Men o'rtoqlarim meni yoshdagi tenglar yaxshi muomala qilishadi. Yana nimalar yoqadi? Yo'llar yoqadi. Turkiyaga o'xshab tepaga pastga emas. Yo'q, tekisligicha, o'ngor cho'ng'ir emasmi? Tekis. Yana? Asha. Asha yoqadi. Xo'p, shokoladlarichi? Qayerdagi shirin ekan. Amerikaniki hali ham menga yoqadi. Lekin Amerikan shokoladini bu yerda ham ko'rdim-da. Qaysi shokoladlar? Tekismi? Endi savol navbati sizda. Qanday niyatlaringiz bor? Niyatlarim qaysi birini aytsam ekan sizga? Juda ko'p niyatlarim. Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga birinchi buyurgani qarindosh urug'laringizni ogohlantiring deb buyurgan boshida. Shuning uchun men niyatim qarindosh urug'larimni to'plab turib, ularga birinchi o'rinda ilm berish, ularga da'vat qilish, ularni o'rgatish, o'zim jiyanlarimni to'plab ularga ilm berish. Birinchi o'rindagi niyatim. Undan keyingisi yosh bolalarga madrasa ochish yoki bir maktab ochish. Ya'ni eng birinchi o'rinda o'qish emas, undan oldin tarbiyani o'rgatadigan, ya'ni odob-axloqni o'rgatadigan maktab yoki bir madrasa ochish mening niyatlarim. Xo'p, endi men savol beraman. G'alatiroq savol. Hech o'g'irlik qilganmisiz? Ha, bir marta qilganman, o'sha uyda edim, keyin bitta chips ochiqligini ko'rib qoldim. Keyin, ha, o'zim meniki emas edi, lekin kimdirniki edi uydagi. Osha borib bittasini olib yodim, keyin akamniki edi shekli. Akam oldiga borib, "Yo'rayman" deb so'raganman. Keyin jon akam ha degandan keyin men ketdim. Chipsdan ko'ra pul o'g'irlaganingizda ko'proq chips olib yemasmidingiz? Yo'q. Xo'p, o'g'irlik nima ekan? Nima o'zi o'g'irlik bilasizmi? Kimdirdan so'ramasdan ko'rmayotganda narsa olish. Biror narsasini roziligisiz olishga o'g'irlik deyiladi, shunaqami? Bilasizmi, payg'ambar alayhisalom eng katta o'g'irlikni nima deb tasvirlaganlar? Eng katta o'g'irlik bu namoz o'g'risi deganlar. Namoz o'g'risi qanaqa bo'ladi desa, namoz o'g'risi savobidan o'g'irlatib qo'yadi. Namozda jim turmasdan, uyoq-buyog'ini qashilab yoki xushu huzur bilan namoz o'qimasdan chalg'ib qimirlaverib yoki tekis turmasdan namozini savobini kamaytirib qo'yadi. O'sha odamni namoz o'g'risi deganlar, eng katta o'g'ri. Men hozir sura yodlagani jiddiy qiynalyapman. Siz maslahat bera olasizmi? Sura yodlagani qiynalyapsiz. Maslahat. Eng birinchi munosib vaqtni tanlash. Ya'ni har kimniki har xil bo'lishi mumkin. Kimdir yarim kechasida uyg'onadi, tinch bo'lgan paytda yodlaydi. Kimdir ertalab bomdoddan keyin, kimdir peshindan keyin, kimdir balki kechki payt yaxshi zehni ochilishi mumkin. Shuning uchun Qur'on yodlaydigan bola eng birinchi o'rinda
o'ziga munosib vaqt topish kerak. Ba'zilar to'polon bo'lsa ham farqi yo'q, yodlab tashlaveradi. Ba'zilar bo'lsa ozgina bir to'polon bo'lsa u man kalasiga kirmaydi. Tinch holat kerak unga. Hammani o'ziga qarab. Demak, birinchisi nima ekan? Vaqt moslab. Munosib vaqt o'ziga tanlash. İkincisi, munosib uslub tanlash. Munosib uslub qanday bo'ladi? Bitta oyatni 10 marta o'qiladi. Uni yodlagandan keyin ikkinchi oyatni o'qiladi. Keyin ikkinchi bilan birinchi oyatni qo'shib turib o'qiladi. Keyin uchinchi oyatni qo'shiladi. Uni ham 10 marta o'qib, keyin uchovini 10 marta o'qiladi. Bitta-bitta ko'paytirib ketish uslublardan bittasi. Yana ba'zilar bor, 10 qator dars olgan bo'lsa Qur'ondan boshdan oxirigacha 10 marta 20 martalab o'qib turib yodlab olishi mumkin. Uchinchisi, ko'p narsalar haqida fikr qilmaslik. Bema'ni narsalarni ko'rmaslik. Ko'p telefon ko'rmaslik, bema'ni multfilmlar bo'lsin, o'yinlar bo'lsin, bu narsalardan iloji boricha uzoq bo'lish kerak. Chunki ko'rgan ish narsasi yoki musiqa eshitmaslik, bu narsalar odamning zihniga ta'sir qiladi. Yodlash qiyinlashib ketadi. Masalan, manda suv bor, ustiga suv quysangiz nima bo'ladi? Toshib ketadi. Shuning uchun toshib ketmaslik uchun shu idish bo'sh bo'lish kerak, keyin to'ladi. Qur'on yodlashlik uchun miya bo'sh bo'lish kerak. Ya'ni bema'ni narsalardan, gunohlardan bo'sh bo'lsa, keyin yaxshiroq yodlaydi. Xo'p, endi oxirgi mana savolim. Juma namoziga qayerga chiqasiz? Amerikada bo'lganingizda. Amerikada bo'lganimda bitta masjidga boraman. Yaqinroq masjid, oyim, dadam, akalarim bilan. Va masjidlar qanaqa bu yoqda? Masjidlar yaxshi. Odamlar faqat amerikaliklarmi yoki o'zbeklarmi? Ko'pincha o'zbek boradi ashariga. Bir ikkita arab ko'rib qoladi, lekin ko'pincha o'zbeklar boradi ash masjidga. Amerikaliklarni o'zidan ham bormi boradiganlar? Amerikadan ko'rmaganman shekilli. Bu masjid faqatgina o'zbeklarga, arablargami? Ash masjid hamma kira oladi, ingliz bo'lsa, musulmon bo'lsa, bo'ldida, dini musulmon bo'lsa kira oladi. U yoqda musulmonlarga qanaqa qilib qarashadi mahalladagilar? Ya'ni munosabatlari yaxshimi qo'ni-qo'shnilarni sizlar bilan? Musulmonmanmi, musulmon bo'lmagan qo'ni-qo'shnilar ham bormi? Sizlar bilan qanaqa muomala qilishadi? Botti, yaxshi muomala qilishadi. Bu yerdagi masjidlar bilan qanaqa farqi bor, yoqdagi masjidlarni? Ba'zi farqi yo'q. Botti, namoz o'qishadi, chiqib ketishadi. Azon. Azon ham aytishadi. Yo'q, azon aytishadi. Lekin biz uyimizgacha eshitilmaydi. Amerikada turasi ko'p masjid yo'qda, Turkiyaga o'xshab. Turkiyada masjidlar ko'pligi odamga ajoyib bo'ladi. Savol, oxirgi savol qoldi menga ham. Ya, yaxshi do'stni qanday ajratadi? Yaxshi do'st. Do'st bir necha sababdan do'st bo'ladi. Boylik uchun do'st bo'lishi mumkin, yoki bir mansabdor bo'lganlik uchun do'st bo'lishi mumkin. Alloh uchun do'st bo'lgan hech qachon ajralmaydi. Ya'ni Allohni deb do'st bo'lgan, taqvoli bo'lganligi uchun, musulmon bo'lganligi uchun, Qur'on sunnatga amal qilganligi uchun do'st bo'ladigan bo'lsa, bunaqa do'st ajralish mumkin emas, ajralmaydi. Va yaxshi do'st, do'st xato qilgan paytda ham "Ha, yaxshi qilding" deb turib, uni ma'qullab turmaydi. Xato qiladigan bo'lsa, hech kim yo'qligi o'ziga aytadi. "Birodar, mana shu yerda xato qilding, o'rtoq, mana shu xatoni qilmasliging kerak" deb haqiqiy nasihat qiladi unga. Ya'ni nima bo'lsa bo'ldi, mana o'rtog'im demaydi-da. Mana o'rtog'im to'g'ri, lekin xato yo'lga kiradigan bo'lsa yoki bir yanglish ish qilib qo'yadigan bo'lsa, uni albatta tanbeh berib, uni tuzatishga harakat qiladi. Mana shu haqiqiy do'st bo'ladi. Va doim uni yaxshilikka boshlaydi. Ibodatga, odamlarga yaxshilik qilishga, chiroyli savob ishlarga boshlaydigan haqiqiy do'st bo'ladi. Xo'p, oxirgi mana so'rayotgan narsam, o'zingiz yoshingizdagi bolalarga nimalar deb nasihat qilgan bo'lardingiz? Meni yoshimdagi bolalarga? Ha, o'zingiz teng qurbonlarga, o'rtoqlaringizga nima deb nasihat qilgan bo'lardingiz? Masalan, mana bunaqa qilinglar, mana bunaqa qilmanglar degani nasihat deyiladi. Men dinga kirgim kelganda men aytardim, harom ishlarni shunaqa qilsa bo'lmaydi deb. Keyin masjidga borish kerak, namoz o'qigan yoki uyda o'qisan deb aytardim. Musulmon bo'lmagan o'rtoqlaringiz ham bormi? Ha. Qanaqa ular bilan munosabatingiz yoki do'stligingiz? Oddiy do'stlashamiz, lekin din haqida ko'pincha gapirmaymiz, lekin din haqida gapirsak ham yomonlamaydi-da dinimiz. U hurmat qiladi, lekin amal qilmaydi-da biz dinimizga. Bu yerda Amerikaga qaytib borganingizdan keyin o'rtoqlaringizga bu yerdagi
xulosalar yok. Bu yerdagi taassurotlaringiz qanaqa qilib aytib berasiz? Ya'ni nimalar deb maqtaysiz bu yoqda yoki nimalar deb aytishingiz mumkin bu yoqda ko'rgan narsalaringizni? Ko'rgan narsalarim chiroyli joylar bor, mashinalar. Asharda men meni dinimga ko'p masjidlar bor deb maqta berardim. Bitta kichkina mulohazani aytib qo'ymoqchi edim. Muhammad yoshligidan o'sha yerda katta bo'lganligi uchun sezgan bo'lsanglar, o'zbek tilida gapirishda ozgina qiynalar ekan. Shuning uchun balki ichidagi ko'p narsalarni o'zbek tilida aytib yaxshi gapira olmaganligi uchun ham aytib bermayapti shekilliga. Shunaqami? Aytadigan narsangiz ko'p, lekin o'zbek tilida qiynalayotganingiz uchun gapirib bera olmayapsiz. Ha, juda qiynalyapman. Hozir nima ishlar bilan bandsiz, ya'ni nimalar bilan shug'ullanyapsiz hozir? Qur'on yodlashda. Mashallah, qancha yodladingiz? 2,5 bora. Bitta sura o'qib beringchi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها فلا يخاف ولا يخاف ولا يخاف عقباها ما شاء الله hurmatli tomoshabinlar bu misamlar bilan xayrlashamiz keyingi ko'rsatuvlarimizda yana yangi mehmonlar bilan ko'rishguncha xayr salomat qolinglar.